dostlar sizler bilan videoda. Bugungi rolingizda dostlar sizlar bilan birgalikda qisqacha vlogcha. Dostlar yaqindagina Telegram kanalini ochdim. Telegram kanalimiz mana shu rasmga o'xshaydi. Xolos mana shu rasmga o'xshaydi. Telegram kanalimiz hozir albatta Telegram kanalimiz mana bunday ko'rsatib qo'yaman. Mana Telegram kanalimiz. Yerga Leo Dark deb yozasizlar, katta avtomasi. Hali kecha yangini ochdim. Kecha do'na mana shu videolar. Bu kanal nima uchun kerak? Desizlar mana. Kanalda har xil o'yinlar bor mana. Lotus Mobile haqiqiy versiyasi bor. Videodagidek versiyasi. Mana shuni o'ynab ko'ringlar, haqiqiy versiyasi. Keyin PUBG Mobile Karski versiya. Har xil yangi o'yinlar va haqiqiy zo'r o'yinlar tashatdilar. Bu Play Market'da bor hammasi. PUBG ham bor, Fortnite ham bor, tillar ya. Keroja hamma o'yinlar yaxshi-yaxshi o'yinlar tashab turaman. Shu o'yinlardan xabar bo'lib turasizlar. Xullas. Mana shu qisqacha videocha. Keyin agar bir-birikta yaxshi programmalar kerak bo'lsa, programmalarni aytasizlar, tashab turaman. Hoziroq Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Agar kim obuna bo'lgan bo'lsa, kim obuna bo'lgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'ldim deb yozasin. Obuna bo'lsa o'zim bilaman o'zim qanday. Keyin shunga qaytaraman. Xullas, sizlar bilan Leo Dark kanal bo'ldi, yana videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.